Assalomu alaykum, sizlar bilan Kamen Gamer. Akalar, mana buni qaranglar, tushib qolganini qaranglar, tushib qolganini. Tekinga-da, pulli pakdan olmadim. Oddiy tekin keyslardan tushib qoldi. Короче, hozir shu yerdan ko'ramizda, shu tepalardamidi? Tepalarda, pastlarda. Mana shunaqa pichoq. Shundan tushdi. Давай o'zimizni birinchi legadan boshlaymiz, akalar. Oy, oy, yaxshimi? Voy, zo'r, zo'r, zo'r. Zo'r. Zo'r, narxi zo'r, akalar. Yana shumi? Yo'q. Cho'ti omadli boshlandi. Omadli boshlandi. Nimadir bor, omadli boshlanyapti, yaxshi. Cho'ti omad kelarmikin deyapman-da. 700-imizdan o'zimiz. Bismillah. O'zimiz 700-imizdan. Qani. O, to'xta, to'xta. Yaxshi. Bu open case eng omadlisi bo'lishi mumkin. Yaxshi. Zo'r, zo'r. Zo'r. Hozir 100ga menimcha yaxshi. Yaxshi, 100% yana. Cho'ta nimadir bor-da. Qani mentali ochib ko'rsak, foyda bo'larmikin? Bo'lmasa olib kirib yuboradim. Drakon bor. Bo'ldi. Bu open case menimcha omadli. Xudo biladi. Cho'ta ko'timni yuvib tahorat qilib chiqqanim yaxshi deb o'ylayapman. Yaxshi foyda, yaxshi taktika. Menimcha bo'lmaydi akalar, bo'ldi menimcha. Endi bermaydi, yaxshi. To'xtachi. Voy! Voy, voy, voy. Nima bo'lyapti? Open case jinnisi bo'lyapti. Faqat plus bo'lyapti. Juda oxiri yemasa bo'ldi. Yaxshi, yaxshi, zo'r. Zo'r. 3000 уже. 2000 foydadamiz. 2000. Qani? Shundayammi bo'lmasa bu tortmaydi. What the fuck? Akalar, yana plus. Yana plus. Nima bo'lyapti open case'imizga? Qaranglar, shuncha plus mana shu, mana shu jaqqa javob plusga olib kirmaydi. Chunki bu vashi bitta gap mana nima loyda case. Lekin davay mentaliylar. Yo, bosing, bosing. Davay, farqi yo'q. Bismillah. Bu kontent hammasi. Va loy. Loy, loy. Loy. Lekin open case ideal bo'lyapti. Hozir ideal. Qani o'zimizni men pichoqdan tushmasa bo'ladimi? 29%lik. Yaxshi. Yaxshi, lekin yomon, minusdamiz. Lekin общий hisob bilan вообще balalashib ketdik. Davay, shu yerda ham plus qilib berchi. Yo'q. Qani yana bitta. Plus emas, plus emas. Necha pul bu? 5%. Yaxshi, zo'r, zo'r. Ideal. Mana prime zavod emas, bo'ladi o'rtancha degan. Mamancha plusamiz, jechimi? Qo'l uchida jechchi bo'ladi, shunaqa plusamiz. Manimcha $1000lik case bu ham. Ya. Yaxshi, plusdamiz. $100 bo'lsa ham plusdamiz, zo'r. Olib kirmayapti-da, plyusga mana maraz. Давай. Yana bitta shu qimmat keysdan. Qani, olib kiradimi? Bo'ldi, bu ham. Eshik bor yo'qol bir marta tushadi. Lekin unaqa ko'p minus emas, 100 minus bo'ldi. 100. Yana qanaqa keys? Bundachi plyusga olib kiradimi bo'lmasa yo'q. Вообще surib ketyapti. Lekin open case zo'r bo'lyapti. Bismillah. Shu yerdan hammalardan tushmaydimi? Tushmagan narsalardan. Bismillah. Yana iltimos. To'xta, nechi pul bu? Нормально. Ana, давай, давай bu. Хотя mana bunda to'xtamaydim. Voy, manimcha surib ketyaptim, ko'p bosib yubordim. Ko'p bosib yubordim. Voy, pulni qaranglar, 3000 edi, ko'tay. Lekin mana bu yerda 2000 ga chiqamiz yana. Qirs. 2000. Shu yerdan xudo xohlasa plyusga chiqamiz. Mana 200 plyus. Qancha? 1000 dollar. Dragon Lord chush. Voy, bu lekin oqizdi. Bitta taraf plyus, bitta taraf oqizyapti-da. Mana shu bitta ham hali oqmadi. Hammasi zo'r. Ideal. Yana ideal bu. Bitta qani ikkinchisichi? Ikkinchisida va manimcha ikkinchisi chichadi. Va aytdim-u. Ikkinchisi chichadi. 1800 bor. Bitta bundan bosib yuboramiz. Dragon o va nechi pul bu? Nechi pul? Minus. Minus. Plyusga hatto 2000 ga chiqaylik, mayli, shu bilan tugatamiz. 2000. Nima endi? Plyus yaxshi. 99ligimizdan o'zimizni bu oqizdi. 190. Davay. Ochmagan ekanman shuni. Balki ochgandirman. Yaxshi, plyus. Anda plyus. Minusmi? Yo'q, yaxshi, plyus. Menimcha endi uchinchisi ko'timga tepib borsa kerak uchinchisi. 250 talik ochib ko'raveramiz. O't, maraz. Va opasi jinni, akasi futbolist. 2000 chiqsa kerakmi? Yo'q. 1,5 ming ham chiqib, 1,5 ming. Pul 1,5 ming. Yangi keldi, shuni ochmadik. 10 ming ekan. Bitta ochib qo'yib. Ana yana bitta urib olib. Va ne bo'ldi? Bo'pti, paka qaytib kirmayman sandagi keysga. Zo'ri mana hamda 700 ga ideal ekan 400. Nechi pul pastmasmi? Молодец. Plyusdamiz. To'xta. Me. Ro'za Ramazon oyi. So'kma. Qani? Dragon Lord. Молодец. Shu Dragon Lord ham bir Kamida 10 marta tushdida. Lekin yaxshi. Plyusga olib kiryapti 104 tushsa. Voy. 100 ming, yo'q, 100 ham emas, 200 ming shu. Kelamanmi deb anulardan umid cho'ta ko'rmayapman. Keysam mandan ham umid ko'rmay qoldim. Ha, bo'ldi, akalar, sizlar bilan Kamen Gamer уже bo'ldi. Yana ko'timizga tiqib yubordik pulni. Yana bitta 2,5 minglik tushadi. Shu mana videoni to'xtatamiz. Keysam qulog'imni yebsan dedi bo'ldi. Короче, mana pulimizni oqis ishlatib yubordik hammasini. 3000 gacha chiqdik, birinchisi omadli, qolgani loy bo'ldi. Sizlar bilan Kamen Gamer ko'rishguncha. To'xtanglar, bitta ochib yuboraylik. Keyin anaqa qilib ko'ramiz. Xayrlashamiz. Qani bismillah ketdi. Ana endi ko'rishguncha.